Xo'sh, davom etamiz, davom etamiz. Navbatdagi adresga o'tgan mebellarni ham tamomlab bo'ldik. Samarqand, Bulung'ur shahriga o'tganmiz, yotoqxona to'plami. Endi mebel haqida qisqa-qisqa qilib aytib, tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Mebelimiz materiali 100% российский laminatdan yasalgan. Shkafi 270 ga 220 balandligida yasalgan, klient xohishiga qarab. Materiali 100% laminatdan. Mana bu yonbosh kiyim sig'im razmeri 55 santimetr. Xo'sh, ichki holati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar klient xohishiga qarab yasaladi. Mana bu tomon razmeri uzunroq nisbatan hamda mana bu tomonni razmeri ikkiga bo'lingan, sabab razmeri kaltaroq bo'lgan kiyimlar uchun mo'ljallangan. Ruchkalarga e'tibor beramiz. Razmeri uzun temirli ruchka qilib berdik. Eshiklar 100% vakuumda, aytib o'tganimizdek, tremosi 1.45, balandligi 1.90. Oynalarning chetki qismi charxlangan oyna qo'yilgan, orqada светильник lari bor variantda. Ha, ana выключатель chasi yoqib o'chiradigan. Xo'sh, temirdan ruchkalar, aytib o'tganimizdek, 100% tortmalari vakuumda. Ichki holati mana bunday shaklda, ya'ni polkasi bor variantda. Bitta стульчик bo'ladi и bitta sipchasi лишний. Ikkita to'mbasi o'rta holatda, bunda ham soatli светильник qo'yilgan. Xo'sh, mebel rangi hozirda eng ko'p sotiladigan kapuchino rangdan bo'lgan holati, rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. Mana bu bosh qismi моющий замш, buni ham bemalol pardaga moslab tanlansa bo'ladi. Matras 100 dollarlik ortopedический matras, 3 yil garantiyasi bor matras. Xo'sh, siz mebelni to'g'ridan to'g'ri sexning o'zidan olgan bo'lasiz. Bundan tashqari sexni o'ziga ham borib tanlasangiz bo'ladi. Pastda nomer qoldiramiz. Bemalol bog'lanib, biz bilan aloqaga chiqishingiz mumkin. Mebel buyurtma qilingandan so'ng 2-3 kunda доставка qilib beriladi. 150 kilometrgacha, qolgan kilometrlar aytilgan narxdan ozroq qo'shiladi. Sabab Qashqadaryo, Surxondaryo tomonlarni yo'l kirasi uchun qo'shiladida, o'shaning uchun 150 kilometrdan qolgan лишний kilometrlarga narxida qo'shilish bo'ladi ozroq. Xo'sh, siz sexni o'ziga ham borib tanlab olsangiz bo'ladi mebelni bemalol. Bundan tashqari 20 xildan ziyod mebellarimiz bor. Bemalol tanlab ko'rib olsangiz bo'ladi. Xo'sh, bizni sex adres Jizzax shahrining o'zida. Pastda nomer qoldiramiz, bog'lanib aloqaga chiqishingiz mumkin.